25 yil 8 dekabr, Pink Lady Rose Glow olmadamiz daraxtida. Do'stlar, videoga bittadan like bosib qo'yasizlar. Mana olmani holati, 8 dekabr sanasi. Mana shu holatda turibdi, mana daraxtida. Mana bandi bilan turibdi. Hammasi. Judayam зимний, sovuqqa chidamli olma. Mana holat. Barglarini sal-pal tashadi, lekin olma judayam chidamli. Qishki, зимний olmalar so'raganlarga mana shular ko'chatini ko'paytirganmiz biz. Boqqimoqchi bo'lganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar o'zimizga. Доставка xizmatlari yokida borib ekib berish xizmatlari ham mavjud. Olmani holatiga o'zlaring bittadan baho berib, like bosib o'tib ketasizlar. Mana. Mana olma. Telefon nomerlar pastda qoldiramiz. Заказ qilaverasizlar. Доставка xizmatlari ham bor yoki borib ekib berish xizmatlari ham bor. Sog' bo'linglar, kuzatishda hamisha davom etinglar.